Assalomu alaykum, Chindan o'z kanalimizning qadrli obunachilari, yaxshimisizlar? Anchadan beri videolarda ko'rinmayotgandim. Bizda ishlarimizda ozgina o'zgartirishlar bo'ldi. Do'konlarimizda ozroq remontlar, shu ishlar bilan band bo'lib qoldik. Xudo xohlasa, remontlarimiz tugadi. Mana bu polkalarimiz eski polka edi. Hammasini yengiladik, yangicha polkaga o'zgartirdik. Mana bu tarafda yopib tashlayapmiz. Полный o'zgartirishlar qilyapmiz. Xudo xohlasa, 2-3 kun do'konimiz ishlamadi. O'shanga uzr so'rayman. Kelib qaytib ketgan bo'lsangiz, bu yog'iga kelavering. Xudo xohlasa, chiroyli qilib, sifatli, original narsalar qilib beramiz. Bilasiz, Chindan har doim sifatli, yaxshi narsalarni reklama qiladi. Arzonchi, дешёвый narsalarni ko'rsatib, reklama qilib, odam chaqiradigan odatimiz yo'q. Xudo xohlasa, kelaverasiz, sifatli, yaxshi narsalarni qilib beramiz. Xo'p, bitta reklama qilib ketay o'sha yerda. Mana qarang, ko'rishingiz mumkin. Elite Crystal brendidan mana shu vagimadan qilib beryapmiz. 99 dollar. Mana bu modellarni 99 dollardan qilib beryapmiz. Mana buni kumushi ham bor ekan. Buni ham 99 qilib beryapmiz. Kelib bemalol olishinglar mumkin. Biroq скидка emas, bizda har doim shunaqa narxda bo'ladi. Скидка deb turib boshlaringizni qotirmaymiz. Qarang, sifatlari ideal, 99 dollarga arziydi. Ichlari boltda qotirilgan. Xo'p, bemalol kelib olishinglar mumkin. Mana shishalari. Вообще sifati zo'r lekin. Kelinglar, xudo xohlasa, sizlarni do'konda kutamiz. Do'konimiz ochiq, endi to'ldirish boshlayapmiz. Xudo xohlasa, kelib sifatli narsalardan olib ketishinglar mumkin. Ha, bizda O'zbekiston bo'ylab доставка larimiz ishlayapti. Toshkent shahar bo'ylab доставка ni mutlaqo tekin qilib qo'yganmiz. Bemalol заказ qilishinglar mumkin. Viloyatlarga ham 2 milliondan oshiq narsa oladigan bo'lsangiz, tekin доставка qilib beramiz. Chinni o'ziga подписка tashlab qo'ying. Xudo xohlasa, bizda yangiliklar juda ham ko'p bo'ladi. Bu yog'iga blogerchasiga yuritamiz Instagram. Поддержка qilib turasizlar, endi laykdan bosib. Rahmat.